Assalomu alaykum, hurmatli Altemur kanali obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar. Mana, xudo xolasa, ko'rganlaringizdek, ikkita Shinerayimizga, bittasi 150 Ibrohim akamizga va 955 Olimjon akamizga дробилка larimiz, makka surtadiganlarimiz, Polvon 22 kilovat дробилка larimiz va yem мешалка larni o'sha eng yaxshilaridan ballonlik variantlarni, mana, xudo xolasa, inshaalloh akalarimizni yuklab oldik va ekonom pechkalarimiz, hozirgi kunda juda ko'p sotilyapti turgan ekonom pechkalarimiz, mana shulardan ham краска li, краска siz variantdan hammasidan, mana, xudo xohlasa, yuklab oldik. Kimgadir kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pechkalarimizdan cheklanmagan miqdorda bor, tayyorlab beraveramiz. Hop, kattasidan kerak bo'lsa, mana, kattasidan, kichkinasidan kerak bo'lsa, kichkinasidan va краска siz, краска li hammasidan bor. Xudo xohlasa, ekranda pastda telefon raqamlarimiz doimo siz uchun ishlaydi. Endi bu mashinalarimizga ko'rganingdek, makka surtadigan apparatimiz 220 ga ishlaydigan, soatiga 1 tonna chiqaradigandan va o'sha ballonlik yem мешалка miz, undan tashqari, mana, universal дробилка larimizdan o'sha aytganimizdek pichoqlari маховик li, segmentli, молотковый li, salinlikli, hovli quruq chiqaradigan дробилка larimizni, mana, xudo xohlasa, yuklab oldik. Baholi akalarimizga chiqib ketyapti, inshaalloh. Mana, xudo xohlasa, endi bu tomondan, mana, Ibrohim akamga, hop, pechkalarimiz, o'sha aytganimizdek ekonom pechkalarimiz, listlari eng yaxshi listlardan bo'lgan, uchlik, ikkilik listlardan bo'lgan, hop, краска li, o't yonmaydigan краска li va, mana, краска siz variantlardan, xudo xohlasa, hammasidan bor, inshaalloh. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana, bu tomonda o'sha Polvon 22 kilovatli дробилка mizda, mana, inshaalloh, mana, yukladik. Pichoqlari ham o'sha videoda ko'rsatganimizdek eng yaxshilaridan va eng zo'rlaridan, uch faza щит larigacha bor. Mana, сетка lari ham katta katta сетка lar bo'ladi buniki, uch fazaniki. Bu tarafda o'sha universal дробилка larimiz, bulari kurchoyli. Hop, og'izlar kengaytirilgan, pichoqlar o'sha eng yaxshisidan, mislik, alyuminlik, 3 kilovat, 4 kilovat hammasidan bor, inshaalloh. Mana, xudo xohlasa, ko'ryapsizlar, ikkalasi ketma-ket, xudo xohlasa, mana, o'z egalariga ketyapti, uylarigacha olib borib, ishlatib, ko'rsatib beradi, inshaalloh. Hop, undan tashqari, mana, bizda yem aralashtirgan мешалка miz, bunisi ham ketgan, xudo xohlasa, olti klientimizga va дробилка larimizdan sekin-sekin hammasini berib yuboryapmiz. Ichkari tayyorlar bor, endi olib chiqib qo'yamiz. Xudo xohlasa, дробилка larimizda ishlash videolarini so'ragan akalarimizga bemalol o'zimizni Altemir YouTube kanalimizga o'tib, bundan oldingi qo'ygan videolarimizni bemalol ko'rishlari mumkin. Hammasini to'liq обзор larini qo'yib ketganmiz. Yoki sizga to'liq обзор ini topolmasangiz, bemalol bizga aloqaga chiqaverasa, mana shu telefon raqamimiz 78 3 5 50 50 telefon raqamimiz ishlaydi. Shunga telefon qilsalaring, sizga Telegramdan tashlab beradi hammasini, xudo xohlasa. Bizni manzilimizni so'ragan akalarimizga, bizni manzilimiz bu tomon Andijondan kelaverish va bu tomon, mana, Toshkentga qarab ketish. Andijon Toshkent trassani bo'yida mana yangi tushgan radar bor. O'shanga yetmasdan, mana, 200 metr yetmasdan, mana bu tomonda o'zimiz Altemir zavodimiz joylashgan. Xudo xohlasa, mana, bu tomonda, mana, ekonom pechkamizdan bittasi sotib oldik hozir klientlarimizga va bu tomonda, mana, Doniyor akamiz, xudo xohlasa, yuklayapti. Doniyor akamizga bunga, hop, universal дробилка larimiz va yana, mana, qo'shimchasiga 15 kilovat 3000 оборот Polvon дробилка mizdan ichida щит larigacha bor va donga, mana, shunaqa don бочка si, hamma yo'q bor, balonchalari ham bor, mana, xudo xohlasa. Va apparatlar mana bu joyga tayyorlab qo'yganmiz. Ko'rganlaringdek, chetdan olib chiqib yuklanyapti. Va, mana, отработка li горелка larimizdan o'sha eng yaxshilaridan, расход soatiga 2-3 litrlik отработка li горелка larimizdan, mana, hamma narsasi komplekt. Motorchiga bunisi, mana, bunda ham xuddi shunday motorchiga va moy idishi. Doniyor akamiz, mana, ketyapti, xudo xohlasa. Baholi akalarimizga uylarigacha olib borib, ishlatib, ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Mana, ko'rganlaringiz, ekonom pechkalarimiz, bu ham hammasi заказ ga tayyor bo'lgan, заказ larni beraveramiz, xudo xohlasa. Hammasi, hop, сварка lari kempin bo'ladi, конташка bo'ladi, ko'rganlaringdek, конташка hammasi, xudo xohlasa, eng yaxshilari. Kimgadir kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hop, ikkalamiz endi ishlash videolarini bitta qo'yib ketamiz.